İnadan otadan sökingandan keyin chidayman. Arqada turgan pichoqni urardim. Aynan mana shunga o'xshash novvoyxonada sodir bo'lgan ikki kishining janjali qonli yakun topdi. Ma'lum qilinishicha sudlanuvchi xonada bo'lgan mana shunga o'xshash oshxona pichoqni fuqaro tanasining bir qancha qismiga tiqib oladi. Ma'lum qilinishicha mazkur voqea bundan 4 oy avval poytaxtimizning Yashnobod tumanidagi novvoyxonalarning birida sodir bo'lgan. Ish hujjatlarida aytilishicha sudlanuvchi fuqaroning tanasiga 1, 2, 3, 4, 5 6 marta pichoq tiqib oladi. Natijada esa jabrlanuvchi og'ir darajadagi tan jarohati oladi. Aniqlik kiritilishicha 1987-yilda tug'ilgan sudlanuvchi o'zi bilan birga ishlab kelgan. 1990-yilda tug'ilgan fuqaro bilan spirtli ichimlik iste'mol qilib, janjallashib qoladi. Sudlanuvchi o'z ko'rsatmasida aytishicha, u fuqaroni jarohatlagandan so'ng pichoqni egnidagi kiyimiga artib, uloqtirib yuboradi. O'zi esa qochayotgan vaqtida ko'cha yuzidagi ariqqa yiqilib tushadi. Ko'rsatilgan tibbiy yordam natijasida 6 marta pichoqlangan deb aytilayotgan fuqaroning hayoti saqlab qolinadi. Bugun jinoyat ishlari bo'yicha Yashnobod tuman sudida mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi ko'rib chiqiladi. Sudlanuvchi qilgan ishidan pushaymonligini bildirdi. Kasbimdan bo'yicha men o'sha noloyxonada yotib ishlayman. Ish tugatdik. Xo'jayinim ikkalamiz. Voqea sodir bo'lgan kuni men ish tugatganimizdan keyin bir butilka aroq olib kelib, o'tirib yib ichdik. Xo'jayinim kvartirasiga ketdi, o'zi turadigan ijarasiga. Bir aradan bir yarim soat 40 minutlab o'tgandan keyin yonimizda somsaxonada ishlaydigan sherigimiz keldi, pivo bordi qo'lida. Uni pivasini ichdik. O'rtamizda kelishmovchilik qoldi. Inadan otadan so'kingandan keyin chidayman. Sudlanuvchi aynan mana shu pichoq yordamida jinoyatni sodir etadi. Arqada turgan pichoqni urardim. Necha marta tiqdingiz? Soni esimda yo'q. Keyin menga aytishdi 5-6 marta urdim. Lekin o'zim bilmayman, o'zimda bo'lmagan bunday holatda. Men g'ib nasib qolganman. Qilgan ishimdan mingdan ming afsusdaman, pushaymonman. Sud hukm qildi. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25 orqali 97 moddasi 1 qism bilan aybli deb topilsin va unga mazkur modda bilan 10 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin.